Maqollarga kelin so'zini har bittasiga qo'yib chiqqanimizda qanday natija bo'ladi, hozir bilib olamiz. Bitta kelinga yetti mahalla qaynona, qaynota. Qancha toshing bo'lsa kelinimga ot, faqat qizlarimni yig'latma hayot. Mehnat, kelinning tagi rohat. Kelin egiladi, bukiladi, lekin sinmaydi. Kelindan kelsa oylik, turmush bo'lar chiroylik. Kelinning og'zi yesa ham qon, yemasa ham qon. Kelin semirsa erini tepar. Eh, o'zbekning kelini bo'lguncha o'risning kuchugi bo'l. Beshikdan qabrgacha kelin izla. Kelin arazlasa eriga ziyon. Ish ishtaha ochar, kelinchak ishdan qochar. Kelinni ishi halol, o'zi harom. Onani ko'ngli bolada, bolani ko'ngli kelinda. Kelining tinch, sen tinch. Teshik kelin ko'chada qolmas. Kelin achitib gapirar, dushman kuldirar. Kelin kelsa eshikdan, rizqi kelar teshikdan. Qari kelsa oshga, kelin kelar ishga. Kelin nimadir demasa, qaynonani qurti qimirlamaydi. Yaxshi kelin yarim davlat. Kelinni yugurgani oshxonagacha. It bo'lur, eshak bo'lur, kelin bo'lmas odamiy. Bor kelinim, kel kelinim, o'rtada sinib o'l kelinim. O'g'lingga ish buyur, orqasidan bo'lsa kelinni yugurtir. Oltin olma, kelin ol. Kelin oltin emasmi? Kelinga achchiq qilib, o'g'lingni kuydirma. Ko'p gap kelinga yuk. Hozirgi davrga to'g'ri keladigani. Kelin oltindan qimmat.